Xullas, futbolchilar hozir mashinani oladi. Aka, eng qizig'i, bular 17 yoshda-yu. Qanaqa haydaydi? Yo'q, hozir haydab ketmaydi, yaqin qarindoshga beriladi. Ota-onaga sovg'a, xudo xohlasa. Dadangga. Молодцы. Mana Bayesda qabul qilishni boshladi. 23 ta Cobalt. Xullas, imkon bo'lganda har bitta Cobaltga bir blokdan Habib solib chiqardim, bir blokdan hammasiga. Но, bagaj yopiq, xullas, imkoni yo'q. Но, Captiva to'la Habib turibdi. Futbolchilarga любой время hozir bitta so'radi, beraman ularga. А так любой ga har doim bor. Xullas, futbolchilarga mana уже tarqatilyapti mashinalar, Cobaltlar va bu главный murabbiy. Hozir murabbiy kutamiz, kelsalar mashinaga o'tirishlarni olamiz, xudo xohlasa. Главный trenerga Equinox avtomobili. Bu брат ga уже Habib ko'proq berish kerak, xudo xohlasa. Habib Energy birga hozir kimlargadir beramiz. Kelishyapti sekin sekin, hozir hamma xursand bo'ladi. Eng qizig'i, hech qaysi nomeri qanaqa qilib mashinasini topadi, bilmadim.